Просто o'yin o'ynagani kiraman. Sekin. Yo'q, akkauntga qiziqmaysizmi shunday? Bir arzonga beraveraman, 300 mingga beraveraman. Ben aka akkaunt olmayman aka. Yo'q, hozir uydagilar uryapti, gapiryapti, PUBG ko'p o'ynayapsan deyapti-da, shunga birovga arzonga bo'lsa ham berib yuborishim kerak. Qidirib ko'ringchi aka, olmayman. Alo, bratlar, qalaysizlar? Alo, akkaunt oladigan yo'qmi akalar? Arzonga beraveraman. Alo. Mana Johnny'ni akkauntini beraveraman arzonga. Arab ko'pi chiqarib yuboring ey. Top, alo. Top, alo. Alo. Assalomu alaykum, brat. Bu Eron aka. Bu Eron aka. Eronmi? O'zbek qo'shing, brat, o'zbek. 50 chirgani, tabi nima? Chirgani, tabi nima? Ye. Hozir prank qilamiz, bolalar, prank, prank, prank. Alo, assalomu alaykum akalar. Alaykum salom. Alaykum salom. Akalar, akkaunt oladigan yo'qmi? Qaysi akkauntingiz? Qaysi akkauntingiz? Johnny uzdi sotaman. Qanchaga? Qanchaga? 500 bo'lsa beraveraman hozir deyapman. Uydagilar gapiryapti, ko'p PUBG o'ynayapsan deb. Hozir ham tayoq yeb kelyapman. Brat. Yo, bro. Yo, bro. Akkauntingiz nimasi bor? Akkauntingiz nimasi bor? Hammasini yashirib qo'ydim. Hammasini yashirib qo'ydim. Akkauntda emotsiya nima kerak? Kiyim kerakmi? Mana kiyimlar bor, mana mifik kiyim bor. Mana kiyim bor, mana kiyim bor, mana kiyim bor. Bu kiyim bor ekan. Anaqangizni ochib qo'ying. Anaqangizni ochib qo'ying. Men o'zim ko'ra olaman. Men o'zim ko'ra olaman. Men qayerdan ochib bilmayman-da. Mana bor. Keyin kolleksiyangiz bor, o'shani ochib qo'ying. O'shani ochib qo'ying. Keyin mana bor ekan. Mana bor. Alo, assalomu alaykum. Brat, alo. Hi everyone. Hi everyone. Salom, salom, brat, gapiring bir og'iz. Okay. Okay. Gapiring, suhbatlashaylik, gap bor. Behruz, alo. Alo, aka, bolalar. Assalomu alaykum, brat, qalaysiz? Yaxshimisizlar? Yaxshimisizlar? Zo'r. Aka, men akkauntimni sotayaptim-da, olmaysizmi? Ya. Thank you. Thank you. Yo'q, hozir meni uydagilar bug'ib o'ldirib qo'yadi-da, akkaunt ko'p PUBG o'ynayapsan deb. Hozir ham tualetda o'tiribman, sotishim kerak. Nima qilasiz, nima qilasiz? Tushunmam gapni. Uydagilar hozir meni bug'ib o'ldirib qo'yadi, akkaunt sotishim kerak, PUBG ko'p o'ynayapsan deyapti-da, tualetda yashinib o'tiribman. Bo'g'ilib telayman debdilar uydagilar. Ha, ko'p PUBG o'ynayapman-da hozir yashinib tualetda o'tiribman chekkada. Wi-Fi kelmayapti yaxshi, pinim ishlamayapti. Shuni sotishim kerak. Brat, bir. Nimaga? Oyda qani bir ko'raylik, akkaunt kallikdan ochib qo'ying, kallikdan. U men buni ochishni bilmayman. Kimdir telefonimga teginib shunday qilib tashlagan, bilmayman. Mana kiyimlarni ham bunday skelet kiyimni qilib tashlagan. Faqat arena o'ynayman men 4ga 4. Odamlar azoblayman. Qancha deyapsiz akkauntingizni? Manikidan qimmat bo'lmasa kerak, qimmat bo'lmasa kerak. Siz qancha deysiz akkauntingizda? Men shundan qarab arzonroq aytaman-da sizga. 800 deyapman-da akkauntim. Deyapman. McLaren Bo'ldi aka, meniki bo'ldi 500 qani? Yo'q, bila. Aka, u tualetda ochganmisiz deyman-da, superkarda omadli bo'lgan. Ha, davay, Telegramni beringchi, qani yozaman-da, agar ma'qul kelsa olaman. Akkaunt obzorlari bormi? Screenshot qilib, obzorlari bormi? Ichi nimalari bor? Bu Telegramdan yozsangiz tashlab qo'yaman aka, Telegramimda. Bo'ldi, davay, kiring, davay, gaplasha olamiz. Ma'qul kelsa olaman. Yozing hozir nomerimda. Nomerimda hozir yozing. Davay. Hozir ko'rib olayda. O'z qayerdansiz, brat? Surxondaryoni kindigidanman. Ha, o'xshab turibdi dovushlar. Ye, shuni aytaman-da. Men o'lla uydagilar mana videoni ko'rganim deyman-da. Zamonni mana Qaysi? Zamonni ana baland olib boradi. Kimni ko'rganmisiz? Zamonni. Bunda endi qarang, bundan 1 yil oldin. Ana ko'rsatuv bo'ldi-ku, yakuzalarda olib boruvdi. Yo'q, menga qarang. Ana zamonni bilasizmi? Ko'rsatuv beradi-ki, intervyu zamon oladi. Ha, ha, ha. Bu bola bana sutavatcha aytdi, bitta bola PUBG o'ynab dedi. Mukkasidan ketib, ota-onasini, oilasini o'ldiravergan. Asla eshitgam deyman-da, Yo'q, qarang ana zamonda yakuzalar chiquvdi-ku, aslan boylar trend bo'lib ketdi. Zamondan chiquvdi, Ana shu payt, ana shu payt pul eng ko'p pul topaman men, bitta bola $500 skillmi, $500 topaman deganda menga telefon olib beruvdi uydagilar PUBG o'ynab bolam deb. Keyin men shuncha o'ynadim, bitta akkaunt ham olib berdi, qo'shnimiznikini urib-urib. Bu akkauntni o'zi nimaga ochgan, brat? Google'ni pochta ulangan, nimasi ayting menga? Google'ga ulangan, Google'ga, keyin nomerga ulangan. Men o'zim nomerimga ulab olman. Qo'shnim pidarazda urib-urib uydagilar ham olib beruvdi menga. Keyin chop olmasin deb o'zi to'g'rilab beruvdi. Google ha faqat. Ha, Google oson nomer keyin. Nomer tashlab qo'ying, gaplashamiz-da, pochta aloqasi screenshotni tashlab berasiz. Pulni nimadir, pulni qilamiz. Nomerim aytayinmi? Ayting, ayting nomeringizni. Qani ko'raylik, akamiz ma'qul kelsa olaveramiz. 97lik. 97lik, 786 786 00 07. 00 07. 07. Nomerim qichki. Ha, meniki, ha, meniki mana. Ha? Shu nomerimi qarang, tabloga chiqardim. 97lik 800 786 00 07. Shumi? Shu, shu, shu. Bo'ldi, usta, kamerani unaqa videocha olib olay o'shani. Unaqa screenshot qilayotgan joyi buzilganda, telefon. Hop, shu telefonga Telegramga yozib qo'ying, videoni tashlang deb. Bo'ldi, bo'ldi, davay. Mayli aka, bir ilojini qilaylik bugun, o'lib qolaman men. Bo'pti, davay. Mayli aka. Kiring Telegramga o'ting, Telegram. Hop, hozir. Chiqayda bundan. Men hozir buni chiqib, iloq qilib kirishim kerak-da. Ya bo'ldi, joy chiqing bo'ldi. Men qarang o'sha joyini mana nastroykaga chiqib ketasiz-ki. Ha. Ana shu joyini bitta screenshot qilib, video qilib olib beravering, ana shunga qarayman, pochta ulangan, ulanmagan. Pochta ulangan, ulanmagan. Mayli, hozir qilib ko'raychi. Keyin videoni obzorlarni tashlayvering, nimaga bor, nima yo'q. Nimaga bor, hammasini tashlayvering. Hammasini tashlayvering. Bo'ldi, bo'ldi, aka, hozir qilaman. Давай, okey bu. Давай, okey. Oh! Hozir boraman. Alo, ya. Prank qilyapmiz. Ne bu bratga prank qilay? Alo. Alo, brat. Brat, brat yomon uxlatdim lekin. Kimga o'xshab gapirdi, kimga o'xshab gapirdi. Bot o'ylasin dedim-da. YouTube'ga video oldim bir 10 minutla. Paplanisiz bormi? Paplanisiz bormi? Hozir.